Samarqand viloyat Ichki ishlar boshqarmasi axborot texnologiyalari sohasidagi jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi tomonidan Samarqand davlat tibbiyot universiteti talabalari ishtirokida ijtimoiy tarmoqlar va raqamli platformalardan to'g'ri foydalanish mavzusida targ'ibot tadbiri o'tkazildi. Zamonaviy axborot texnologiyalari jadal rivojlanayotgan bugungi kunda yoshlarning internet makonida xavfsiz harakatlanishi, shaxsiy ma'lumotlarni asrash va turli kiber tahdidlarga qarshi immunitetini shakllantirish mazkur tadbirning asosiy maqsadi bo'ldi. Talabalarga kiber jinoyatlarning turlari, firibgarlik, phishing, shaxsiy ma'lumotlarni o'g'irlash, soxta sayt va akkauntlar orqali aldash kabi xavfli holatlar haqida atroflicha ma'lumot berildi. Mutaxassislar talabalarga kiber xavfsizlik faqat ehtiyotkorlik emas, balki har bir insonning shaxsiy mas'uliyati ekanini uqtirishdi. Talabalarni qiziqtirgan savollarga javoblar qaytarildi. Bunday targ'ibot tadbirlari yoshlar ongida raqamli xavfsizlik madaniyatini mustahkamlashda muhim ahamiyat kasb etadi.